Abduqodir to'p tashlayapti. Hammang diqqat bilan qara, bo'l tez. Gvardiola tog'a qayoqqa otsam bo'ladi, ayting. Xohlagan tarafing ot, ot bo'l tez. Xo'p bo'ladi. Mana oppali ana. Diqqatingni bo'lma hammang. Qiziqqonda o'zbekda otqis keldi, otdi ana. Yomg'irda qo'li toyib ketgandir. To'g'rimi Abduqodir ukam? To'ppa to'g'ri aytdingiz Gvardiola tog'a. Yomg'irda-da endi qo'lim toyib ketdi sal namda. Endi yorib tashlayman to'p otishni. Qani kimga otish kerak? Otaver ukam, liboy tomoningga ot. Liboy tomoningga ot. Birov bir narsa desam o'zim dabdalasini chiqaraman. Otaver. Xo'p bo'ladi. Mana, olinglar to'plaringni, olinglar. Ha, bu boshqa gap ukam. Abduqodir to'p tashlayapti. Hammang diqqat bilan qara, bo'l tez. Gvardiola tog'a qayoqqa otsam bo'ladi, ayting. Xohlagan tarafing ot, ot bo'l tez. Xo'p bo'ladi. Mana oppali ana. Diqqatingni bo'lma hammang. Qiziqqonda o'zbekda otqis keldi, otdi ana. Yomg'irda qo'li toyib ketgandir. To'g'rimi Abduqodir ukam? To'ppa to'g'ri aytdingiz Gvardiola tog'a. Yomg'irda-da endi qo'lim toyib ketdi sal namda. Endi yorib tashlayman to'p otishni. Qani kimga otish kerak? Otaver ukam, liboy tomoningga ot. Liboy tomoningga ot. Birov bir narsa desam o'zim dabdalasini chiqaraman. Otaver. Xo'p bo'ladi. Mana, olinglar to'plaringni, olinglar. Ha, bu boshqa gap ukam.